Diffuziya jarayoni albatta diffuziya pechida amalga oshiriladi. Bu jarayonni boshqarishimiz mumkin. Uni ichiga kvars ampulalarni joylashtiramiz. Aynan. Pechkan ichida ikkala tomonini yopib, kvars trubkani vakuum hosil qilishimiz mumkin. To's bo'lishi kerak mana. Mana to'g'ri darajasi bir tomonga o'tilgan. Endi o'zining elektrofizik parametrlari, undagi zaryadlashtirish konsentratsiyasi, uning elektr qarshiligi, foto sezgirligi, magnit sezgirligi o'zgaradi. Monokremniy asosidagi quyosh elementlari kvazi kvadrat bo'lsa monokremniy va temniy bo'ladi. Kvadrat shaklida bo'ladigan bo'lsa polikremniy asos. Kremniy plastinasi. Bu kremniy quyosh elementi. Mana kremniy. Demak, kremni yuzasiga napiliniya qilganimizdan keyin nima qilamiz? Yoki bo'lmasa, diffuziya deyapmiz. Diffuziya qayerda amalga oshiriladi degan savolga javobni beramiz siz bilan. Demak, diffuziya jarayoni albatta diffuziya pechida amalga oshiriladi. Bu termik diffuziya haqida gap ketyapti. Demak, kafedramizda mana magnetik brend ostidagi Germaniyada ishlab chiqarilgan pechka mavjud. Bu pechka maksimal 1700 gradus Selsiygacha ishlaydi deb berilgan, lekin biz o'zimiz 1350 gradusgacha ishlash jarayonini tekshirib ko'rganmiz, ishlaydi. Bu pechkamiz asosiy miyasi shu joyda joylashgan. Demak, biz bu yerda aynan upravleniya qilishimiz mumkin, jarayonni boshqarishimiz mumkin. Masalan, 0 gradusdan 600 gradusgacha 10 minutda chiqishi, 600 gradusda 10 minut ushlash yoki bo'lmasa 1200 gradusga 5 soatda chiqib, 1200 gradusda 3 soat diffuziya qilish va sovish jarayonlarini to'liq boshqarishimiz va ish jarayonida amper, voltni va ortiqcha kuchlanish to'liq protsessini nazorat qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda ishchi kamerasi qayerda? Mana ishchi kamerasi. Demak, ishchi kamerasi ko'rishimiz mumkin. Buni olamiz. Demak, yopiq holatda turadi. Ishchi kamerasi, buni ichini ko'rishimiz mumkin. Ishchi kamerasini o'zi diametri kichkina 60lik 60 mm'lik ishchi kamera. Uni ichiga kvars ampulalarni joylashtiramiz. Aynan. Mana diffuziya jarayoni uchun aynan o'sha kvars ampulaning ichiga diffuziya qilinadigan, agar katta o'lchamdagi kremniy material bo'ladigan bo'lsa, kremniy materiali kiritiladi. Agar kichik o'lchamda vakuum sharoitida tashkil qilinadigan olinadigan bo'lsa, diffuziya jarayoni bu holatda yanada kichkina o'lchamdagi 10-11 mm o'lchamdagi kvarts ampulalar, oddiy ampula emas, bu ham kvarts ampula, aynan shu katta temperaturalarda ushlab berishi kerak, chidab berishi uchun o'sha kvarts ampulalar joylashtiriladi. Kvarts ampulaning ichiga kremniy materiali, kirishma atomlar yoki boshqa o'zimizga kerakli bo'lgan elementlar joylashtirilgan bo'ladi. Aynan pechkamizni yana bitta imkoniyatlari, birisi bu nasos mavjud, ya'ni pechkan ichida ikkala tomonini yopib, kvars trubkani vakuum hosil qilishimiz mumkin va vakuumni darajasini ko'rib turishimiz mumkin o'zimiz birgalikda. Bunda albatta 3 fazada ishlaydi, alohida unga montaj qilingan. Men hozir sizga ko'rsatib o'taman, pechkandagi agar vakuum sharoitida diffuziya ketadigan bo'lsa, qanday kvars ampuladan foydalanamiz. Demak, shu yerda aytib o'tishim kerak, diffuziya, termik diffuziya jarayoni ochiq havo holatida diffuziya qilinadi. Bu holatda hech qanday vakuum hosil qilinmasdan diffuziya qilishimiz mumkin. Ikkinchisi, bu vakuum sharoitida, aynan maxsus qurilmalarda kvarts ampulaga vakuum hosil qilingan holatda. Demak, men hozir sizga ko'rsataman, mana Xitoydan yetib kelgan bizga kvarts ampulalarimiz, hozir ochamiz. Aynan o'sha kvarts ampulalarni ko'ramiz. Aynan vakuum sharoitida diffuziya uchun kvars ampulaning tozalik darajasi judayam muhim hisoblanadi. Kvars ampulaning tozalik darajasi mana ko'rishimiz mumkin. Aynan o'sha kvars ampulamizni hozir biz ochamiz siz bilan birga. Tak. Judayam toza bo'lishi kerak mana. Mana tozalik darajasi bir tomoni bekitilgan, ikkinchi tomoni ochib, aynan o'sha kvarts ampulaning ichiga kirishma atomlar kiritilib, kremni qo'yib, biz diffuziya qilishimiz mumkin. Bunda jarayon qanday kechadi? Demak, mana
vakum hosilini yopilgan mana shu kvarts ampulani ichiga joylashtiriladi mana. Ishlash jarayoni. Bo'ldi. O'sha diffuzion pechkada kirishma odamlar diffuziya qilgan paytida bizda kremniyning o'zining elektrofizik parametrlari, undagi zaryadlanish konsentratsiyasi, uning elektr qarshiligi, foto sezgirligi, magnit sezgirligi o'zgaradi. Yaxshilanadi yoki yomonlanadi. Aynan fotoelement olganda ham bilamiz, PN struktura bo'ladi bu yerda. Masalan, P tipli kremniy oladigan bo'lsak, P tipli kremniyga fosfor diffuziya qilish orqali PN perixod tashkil qilinadi. Hozir yana bir narsa ko'rsatib o'taman sizga, aynan diffuziya jarayonida bajariladi. Siz ko'rgansiz, fotoelement tashqariga chiqsangiz, quyosh panellari aynan quyosh elementlaridan iborat bo'ladi. Biz quyosh elementlarini Xitoydan sotib olganmiz. Hozir ko'chlangan. Ot mana. Aynan monokremniy asosidagi quyosh elementlari, bu quyosh elementi. Demak, plastina mana qalinligi 200 mikron, monokremni yuzasida nitrit kremni joylashgan, mana tyomli holatda turganligi bu monokremni ekanligini bildiradi. Mana ikkita markaziy kontakt, mayda kontaktlar, orqa tomonni ko'radigan bo'lsak, bu to'liq kontakt va mana ikkita asosiy liniya kontakt o'tgan. Demak, bu tomon M, bu tomon P hisoblanadi. Bu quyosh elementini mana pasporti ham bor bu yerda ko'radigan bo'lsak, mana demak, Xitoyda ishlab chiqarilganligini ko'rsatish mumkin. Aynan polikremniy asosida 125 ga 160. Endi monokremniy bo'ladigan bo'lsa, endi polikremniy. Mana bu polikremniy. Demak, farqini ham ko'rishimiz mumkin. Birdaniga mana kvazi kvadrat bo'lsa monokremniy va tyomniy bo'ladi. Aynan kvadrat shaklida bo'ladigan bo'lsa va sal ochiqroq ko'p bo'ladigan bo'lsa bu polikremniy asosidagisi bo'ladi. Bunda ham xuddi shu mana markaziy liniyalar va orqa tomonlari bor. Buni biz o'zimiz Xitoydan olganmiz, aynan ilmiy tadqiqot uchun. Uning parametrlarini tekshirish, foydalanish koeffitsiyenti nimalar bo'lishi uchun. Endi yana bir narsa ko'rsataman sizga. Bizda yana bir narsa bor. Buni ham Xitoydan olganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin, silikon wafer deydi, ya'ni kremniy plastinasi. Kremniy, quyoshli kremniy deb aytadi. Aynan P tipli, mana ko'rishimiz mumkin, o'lchamlari 120 diametri 125 mm'lik, mana ko'rishimiz qalinligi 240 mikron, zaryad tashuvchi yashash vaqti 6 mikrosekunddan katta ekan, orientatsiyasi, kristallografik orientatsiyasi 1000 o'lchamida ko'rishimiz mumkin, mana bu P tipli kremniy. Demak, bu kremniyni hozir men sizga ko'rsataman. Mana. Aynan o'zi. Aynan fotoelement olish uchun ishlatiladigan kremniyning o'zi. Ko'pchilik joylarda men kremniy bormi deb so'rasam, menga aynan bu kremniyni ko'rsatishadi. Bu kremniyni ko'rsatishadi. Yo'q, bu kremniy quyosh elementi. Mana kremniy. Aynan bunga bor yoki fosfor diffuziya qilib, oldin yuzasiga tekstura olinib, bor va fosfor diffuziya qilinib, uning yuzasiga akslantiruvchi qatlam qo'yilib, undan keyin omik kontakt olingandan keyin bu fotoelement bo'ladi, quyosh elementi bo'ladi. Shungacha bu kremniy plastinasi hisoblanadi. Bu kremniylik quyosh elementi plastinasi hisoblanadi. Aynan biz o'zimiz kafedra ilmiy laboratoriyasida mana shunday quyosh elementlarini ishlab chiqarish ustida o'z ilmiy tadqiqot ishlarimizni